yangi insonlarga so'rab qoladiganimiz mana bu narsaga ko'rib ko'rgan bo'lsanglar, biz подписка odamni foizi 98% ekan, подписка bo'lgan insonlar esa 2% ekan. Albatta shu biz подписка ko'rayotgan aka-ukalarimizga shu kanalga подписка bo'lib qo'yishni so'rab qolaman. Assalomu alaykum barcha aziz tomoshabinlar, siz Odnay kanalisiz. Kanalimga xush kelibsiz deb qolaman. Aka-ukalar, bizni shu kungacha qo'llab-quvvatlab kelayotgan aka-ukalar, o'pa-singillarimiz barchasiga rahmat qilamiz. Shuningdek, kanalimizga yangi bo'lib kelgan insonlar va yangi insonlarga so'rab qoladiganimiz mana bu narsaga ko'rib ko'rgan bo'lsanglar, biz подписка odamni foizi 98% ekan, подписка bo'lgan insonlar esa 2% ekan. Albatta shu biz подписка ko'rayotgan aka-ukalarimizga shu kanalga подписка bo'lib qo'yishni so'rab qolardik. Albatta chunki 2% odam подписка bilan ko'rayotgan ekan. Bo'lmasa bugungi videorolikimizga keladigan bo'lsak, Photoshop'dan ko'rib turganlaringiz Tayson haqida bo'ladi. 68-turnirda Odilxon va Taysonda jangi bo'lib o'tganda, bu mag'lubiyatdan so'ng yana 70-turnirda Taysonga jang berilgandi va shuningdek jang kuni esa Taysonning jangi olindi va buni sabablarini hali o'zi ham aytmadi. Instagram storylariga qaraganimizda suv kabi bo'ldi do'stimdan boshqa narsa statusda ko'rmadik. Shunday ekan, biz nima deymiz? Buni ko'pchilik fikr yozishi bo'yicha Tayson jangdan qochdi degan narsalar, yozuvlar ko'payib ketgan. Buni esa vaqt ko'rsatadi. Nima sababdan olinganini hozircha bizga ham qorong'u. Nima deymiz? Bu ham o'zbek, biz ham o'zbekmiz. Qo'llab-quvvatlashimiz kerak deb o'ylab qolaman. Kelgusi ishlariga Tayson albatta ishlariga va shu janglariga omad tilab qolamiz. Albatta g'alabalar aytishligiga. Bo'lmasa bugungi videolarimiz shundan iborat edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling.